Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Egalardan Gentra mashinamiz kelib turibdi. 2019-yil ishlab chiqarilgan, avtomat. Расход i yo'q, краска si 100% toza. Поколение metan gaz ballon установка bo'lgan. Inglanadon, Liloni, Chuhu. Monitorlar, Mers rullar qo'yilgan. 56 200 kilometr yurgan, o'zini halol yurgani. Zo'r состояние da turibdi mashina. Ballonlarning состояние si ham yaxshi. 2019-yil ishlab chiqarilgan. Zo'r состояние da mashinamiz. Egalardan gap turibdi. Bahosini 145 million so'm aytilib turibdi. Kelsangizda yana 1 so'm, yarim so'm ustida savdolashib kelishib olsangizlar bo'ladi. Mashinamiz Xiva avtosavdo 707 da turadi. Ekranda nomerlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bizada avtokredit, naqd pul, barter variantlarimiz ham bor. Mashina kelsangizda sotib berish xizmatlarimiz ham bor. Ekranda nomerlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.